Vrach kosmetolog sifatida холодный plazmani maslahat bermayman. Холодный plazmada o'sha kuydiriladi и ko'proq, ko'p hollarda judayam salbiy oqibatlarga olib keladi. Dog'lar ko'p qolgan ayollarimizda. Endi ukolsiz davolab beramiz degan yangi texnika chiqqan, o'shani ma'qullamayman. Keyin yana BB Glow degan narsa bor, как тоналка ni urib chiqiladi dermapen bilan. Bu ham juda yam yomon, yuzingizni juda yam yomon ahvolga olib keladi. To'g'ri, bir oy davomida yuzingiz yaltirab turishi mumkin. Undan keyin полный yuzingizni u bloklab tashlaganlik hisobiga u sizda yuzingizni erta qarishiga, ajinlar tushishiga, порlar kattalab ketishiga sababchi bo'ladi. Man uni maslahat bermayman. Dermapen muolaja juda yam yaxshi muolaja, uni vitamin bilan qilinsa, lekin тоналка bilan qilinsa, yo'q. Shunaqa muolaja borda kosmetologiyada. Hozir unaqa ko'p qilinmaydi, но hali ham bor. Yana bitta narsa, manga ko'p so'rashadi, ko'zim qovog'imni olib berasizmi, yog'larimni olib berasizmi? Yo'q, man ularga iltimos qilaman. Qizlar, man vrach kosmetolog, man xirurg emasman. Обязательно agar qovog'ingizni oldirmoqchi bo'lsangiz, xirurgga yondashing, kosmetologga emas. Bizni ishimiz emas. Man o'shandan xafa bo'lib ketaman. Ya'ni har bir odam, mutaxassis o'zini ishini qilsa, muammolar kelib chiqmaydi. Man juda ham ko'p ko'raman internetda, qo'rqmasdan kesishadi. Lekin bizni ishimiz emasda bu. Bu xirurgni ishi. Va albatta hamma o'zini ishini qilsa, chiroyli bo'ladi.